Rus yozuvchisi Lev Nikolayevich Tolstoy qalamiga mansub Tirilish asari jahon adabiyotining o'lmas turdonalaridan biri hisoblanadi. Ushbu asar Lev Nikolayevich Tolstoyning eng oxirgi romani bo'lib, Tolstoy dahosining 10 yillik mehnati samarasi o'laroq dunyoga kelgan. Asarda adib o'z zamonasidagi voqeliklarni tasvirlagan bo'lsa-da, insoniyatning barcha zamonlariga xos muammolarni ochib bergan. Roman kimyoz Dmitriy Ivanovich Nekhludovning o'zi uchun hayot haqiqatini kashf etishi to'g'risida Yekaterina Knyaz Nekhludovning boyvachcha ammalarining qo'lida yarim oqsoch, yarim asrandi bo'lib katta bo'ladi. Kunlarning birida grafinyalarning xushsurat jiyani Knyaz bilan tanishib qoladi. Avvaliga ular bir-biriga ma'naviy ehtiyoj, pok muhabbat bilan bog'lanadi. Harbiy xizmatga borib kattalar hayoti bilan tanishgach, 2 yildan so'ng mutlaqo boshqa xulq-atvorga ega bo'lib qaytgan Nekhludov endi Katyushaga shahvoniy hirs bilan qaray boshlaydi va uni yo'ldan uradi. Bu aybni esa qizning qo'liga 100 so'm tutqazish bilan yuvgandek bo'ladi va qizni yolg'iz tashlab o'zining hashamatli hayotiga g'arq bo'ladi. Aldangan Katyusha esa yomon yo'lga kirib ketadi. Islovatxonada kun ko'ra boshlaydi. Kunlarning birida bir savdogarning o'limi va o'g'irlikda ayblanib sud qilinadi. Maslahatchilarning hafsalasizligi natijasi o'laroq nohaq katorgaga surgun qilinadi. Charxa kajraftorning ishi bilan bu sudda maslahatchilar tarkibida Nekhludov ham bor edi. Qizni tanigan Knyaz uning bu yo'lga kirib ketishida o'zini aybdor degan xulosaga keladi. Nekhludovning xayolida va hayotida bu narsa katta o'zgarishga sabab bo'ladi. Endi Nekhludov butun e'tiborini hayoti butunlay izdan chiqqan qizni qamoqdan chiqarish va nikohiga olishga qaratadi. U harakatlari davomida hibsxonadagi ahvol, arzimagan harakat va baxtsiz tasodif natijasida qamalganlarning taqdiri bilan tanisha boradi. Nochor kishilar hayotining turmada chirib ketishi oddiy holga aylanganligiga guvoh bo'ladi. Nekhludov esa mana shunday jamiyatda yashayotganini tushunib yetgan birinchi inson bo'lganligi uchun ham u boshqalar nazarida manantirilgan inson edi. Tirilish, kibrning o'lishi va insoniylikning tirilishi haqidagi mukammal asardir.